والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تعالى لدينا الحمد سنة وبسن mana shu joyda Alloh taolo o'zini baytida siz bilan bizni jamlashga nasib qildi va Allohning kalomini o'qishlikka o'rganishlikka Alloh taolo tavfiq berdi. Xuddi shunday bizni dunyoda jamlagandek Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurida Firdavs jannatida birga bo'lishimizni nasib qilsin. Amin. O'tgan safargi suhbatimizda sizlar bilan Nuh alayhissalomning qissasini gaplashgan bo'ldik. Nuh alayhissalom qissasida mana u kishini qalbiga qanchalik shafqatli, qanchalik sabrli, qanchalik rahmli ekanligini ko'rdik. Nuh alayhissalom o'zining qavmini iymonsizligidan Alloh taolo vahiy orqali nomus qilgandan keyingina da'vatni to'xtatdi. Ungacha ana shu 950 yil umr ko'rgan bo'lsa, unga ana shu qismini o'zini qavmini da'vat qilishlikka, umrini da'vatga sarf qilgan bo'ldi. Faqat Alloh taolo tomonidan shu kungacha iymon keltirgan ulardan boshqa hech kim qavmidan iymon keltirmaydi degan mazmunda oyat nozil bo'lgandan keyin o'zini qavmini duoibat qildi. Nuh alayhissalom qissasidan oladigan xulosalardan biri shuki, Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandasini albatta boyib qo'ymas ekan. Yoki albatta kambag'al qo'ymas ekan. Ya'ni insonlarning tushunchasidagi yaxshi hayot bu albatta to'kin soching farona hayot, yomon hayot bu ana shu qo'lini qisqa bo'lishligi, rizqini kalta bo'lishligi emas ekan. Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandasiga avvalambor iymon degan ne'matni beradi. Chunki siz bilan biz, ya'ni insonlar o'rganib qolgan o'lchov shuki, Alloh qaysi bandani yaxshi ko'rgan bo'lsa, zuvalardan katta qilib uzib qo'yadi degan tushunchamiz bor. Agar insonning hayotini, insonning qadrini zuvalasi bilan o'lchaydigan bo'lsak, Allohga umuman osiy bo'lgan, balki kofir bo'lgan, Allohga shirk keltirgan odamlarning dunyoviy hayoti mo'minlar bilan ba'zida ko'p bo'layotganligini, afzal bo'layotganligini ko'ryapmiz. Ya'ni insonning qadri u dunyo matosi bilan o'lchanmas ekan. Insonning hayoti, insonning qadri Alloh taolo tomoniga bo'lgan ibodati, taqvosi bilan, iymoni bilan o'lchanadi. Inshaalloh bu yerda o'tirganlarda hammasining narxidalar. Chunki Alloh taolo la ilaha illalloh degan kalimani berdi va mana shu kalima asosida yashashlikka izn berdi. Birodarlar, qadriga yetaylik bu narsani. Chunki qavmlar o'tgan ekan, 950 yil payg'ambar ichida bo'lib turib, qo'shnisi 900 yil payg'ambar bo'lib turib, otasi 900 yil payg'ambar bo'lib turib, la ilaha illalloh degan kalimani hatto farzandiga bermagan ekan. Ya'ni bizdagi ne'matning qadrini Alloh taolo shunday bir balog qildi. Alloh taolo marhamat qiladi: "Va ista'azana robbukum la in shakartum la azidannakum." Agar men sizlarga bergan ne'matimni shukrni ado qilsanglar, men ne'matimni ziyoda qilib beraman. Davomida astagfirullah va la in kafartum inna azabi lashadid. Agar shu ne'matlarimni shukrni ado qilmasanglar, meni azobim qattiq bo'ladi marhamat qilgan. Alloh taolo shokir bandalardan qilsin. Mana bugungi qissa inshaalloh mana Nuh alayhissalomdan keyin yashab o'tgan Hud alayhissalomning qissasi bo'ladi. Hud alayhissalom. Alloh taolo yer yuzini suv bilan g'arq qilgandan keyin kemada Nuh alayhissalom bilan qolganlarni yer yuzida davomiy yashatdi. Va aytdik, ana shu kemaga eng oz rivoyatlarda 10 ta odam Nuh alayhissalom iymon keltirdi, ko'pida 80 ta odam deyiladi. Qaysinisi to'g'ri bo'lgan holida ham Alloh taolo faqat kemaga chiqqanlardan Nuh alayhissalomning zurriyatini ko'payishligini iroda qildi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qildi: "Va ja'alna zurriyatahum humul baqin." Faja'alna zurriyatahum humul baqin. Biz uning ana shu Nuhning zurriyatini boqiylardan qildik. Shuning uchun insoniyatning ikkinchi otasi Nuh alayhissalom deb aytiladi. Nuh alayhissalomda mana 3 o'g'li bo'lgan dedik: Som, Ham va Yafis. Mana bu qancha qismlarga bo'lganda arablar va Banu Isroil Som zurriyatidan va hokazo. Mana ana shu Somni Nuh alayhissalomning 3 ta farzandidan bittasi bo'lgan Somni zurriyatidan Hud alayhissalom mana dunyoga keldi. Hud alayhissalomning bir shajarasiga qaraydigan bo'lsak, quyidagicha bo'ladi: Hud ibn Abdulloh, ibn Rabah, ibn al-Jarud, ibn al-Ad, ibn Aws, ibn Iram, ibn Som, ibn Nuh. Ya'ni Nuh alayhissalom Hud alayhissalomning 7-bobosi bo'lyapti. Mana insonlardan ana shu yillar 800-700 yil yashagani hisobga oladigan bo'lsak, o'rtada allaqancha vaqt o'tgan bo'ladi.
Mana Nuh alayhissalomning qavmi Od qavmi deb mana Qur'onda zikr qilindi. Od qavmi mana yuqorida shajarasiga qaraydigan bo'lsak, Jarud ibn Od ibn Avs ibn Irom. Hud alayhissalomning qavmi Od qavmi ham deyiladi va Irom ham deyiladi. Irom zatul aymad deydi Alloh taolo. Od qavmi Ahqof degan joyda yashagan. Shuning uchun Qur'onda ana shunday bir sura karimaning nomi Ahqof deb nomlanadi. Ahqof degan so'zning ma'nosi qumdan iborat tepalik, ya'ni qum tepalik degan ma'noda. Bu Od qavmi yashagan, maskan tutgan joy hozirgi kundagi Yamanda Ommon va Hadramat oralaridagi dengizga tutashgan joy, ya'ni Shihr deb nomlanadi. Astagfirullah va zikr aqa Ali iz anzara qawmahu bil ahqaf. Mana shu Qur'onda Od qavmining birodarini eslanglar, albatta o'zini qavmini ana shu ahqofda ogohlantirgan edi. Od qavmi. Astagfirullah alam tara kayfa ta'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad deydi Alloh taolo. Ya'ni ularda qavm qatib yaralmadi deydi. Tarixda yashayotgan qavmlar ichida Od qavmiga o'xshaganini Alloh taolo qatib yaratmadi deb aytadi. Ularda nimasi boshqalardan oshiqcha deydi. Nimasi bilan bu boshqalarga o'xshamadi. Od qavmi uy qurishlikda, sanoatda nihoyatda mohir bo'lishgan. Ularda o'zi yashaydigan joylari chodirlarida, dengizda bo'lib yashaganligi uchun chodirda yashashar edi, lekin quvvat ko'pligidan, pulni ko'pligidan, bekorchilikning ko'pligidan tog'larning ustiga qasrlar qurishar edi. Ya'ni o'zi sohilda bo'lib yashashligiga qaramasdan, bu insonda pul yangi ketganligi, haddidan oshganligiga bir ishora. Ya'ni ba'zi bordi-yu, biroq terisiga sig'may qo'yganligini ko'ramiz. Ya gapirayotgan gapidan yoki bosayotgan qadamidan haddidan oshayotganligi ko'rinadi. Bu ana shu haligi semizlikni qo'y ko'tarib deymiz-ku. Bu qavm ana shu semizlikni ko'tara olmay qolgan. Agar soddaroq aytadigan bo'lsak. Od qavmi sanoatda, ana shu ishlab chiqarishlikda, uy qurishligida taraqqiyotga erishgan qavmidir. Hattoki Od qavmini yetgan darajasini ba'zi bir rivoyatlarda bir muborak endi albatta bu ko'chalaridagi g'ishlari bittasi kumush, bittasi oltin bo'lgan degan rivoyatlar ham bor ekan. Allohu a'lam. Ya'ni hozirgi kundagi 2 metrda pastda bo'lgan odamlarning g'ishini taxminan raqamlarni bilamiz. Endi shu bir 50 metr yoki 60 metr bo'lgan odamning g'ishini tasavvur qilaylik-da, shuni oltindan bo'lishini va butun mahallaning g'ishi kumush yoki oltindan bo'lgan faraz qilaylik. Alloh taolo jamiki ne'matlarni Od qavmiga in'om qiladi. Lekin Od qavmi shukr qilishganida Allohga osilik qiladi. Shahar ko'chalari hatto keng bo'lgan. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad ya Alloh taolo. Ya'ni o'lkalarning ichida, xalqlarning ichida bundan qatib bo'lmagan edi. Od qavmi arablar edi. Od qavmi arab bo'lgan. Va Hud alayhissalomning millati arab bo'lgan. Arab tilida gapirishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahih hadislarda Abu Zar G'iforiga aytadi: "Minkum arba min al-arab. Hud va Solih va Shuayb va nabiyuka ya Abu Zar." Payg'ambarlardan 4tasi arab bo'lgan deydilar. Ya'ni biz bilamiz, payg'ambarlar arablardan faqat bitta payg'ambar chiqqan deb bilamiz. Shundaymi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu hadisda sahih hadis 4ta payg'ambar arab bo'lgan deydi. Hud, Solih, Shuayb va sizni payg'ambaringiz ey Abu Zar dedi. Mana shu o'rinda o'zina bir analiz qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ismoil alayhissalom mana payg'ambarimizni otasi hisoblanadigan bo'lsa, bobolaridan hisoblanadigan bo'lsa, arab bo'lganlar. Kan'oniy bo'lgan. Lekin qayerdan payg'ambarimiz arab bo'lib qoldi? Ismoil alayhissalomgacha yashagan arablarni arab ariba deyiladi. Ya'ni boshqa xalqlarga aralashmagan toza arablar. Ismoil alayhissalomdan keyin arablar arab musta'riba deyiladi. Ya'ni boshqa xalqlar bilan aralashgan arablar deyiladi. Mana Ismoil alayhissalomning otasi Ibrohim alayhissalom Hojar ona bilan go'zallik paytida Makkaga tashlab ketadi. U paytda mana Makkada hech narsa bo'lmaydi, tarixni yaxshi bilamiz. Ka'batullohni o'rniga tashlab ketadi va Zamzam suvini Alloh taolo Hojar onaga mukofot qilib beradi. Mana eslasiz, Ibrohim alayhissalom Hojar onani ana shu o'zining bolasi bilan tashlab ketayotganda, subhanalloh, Ibrohim alayhissalomning hayoti boshdan oxirigacha ibrat. Bekorga Abul Anbiyo emas.
payg'ambarlikning darajasi belgilanganda Muhammad alayhisalomdan keyingi o'rinda egallagan kishi bu Ibrohim alayhisalom bo'ladi. Ibrohim alayhisalomni Alloh taolo har xil imtihon bilan sinadi. O'zini qurbon qildirganda, o'tkazganda hasbunalloh deb turaverdi. Oldingi qurbon qaytanda shetirganda ko'rgan Ismoil alayhisalomni Makkaga borib tashlaganda labbayk deb javob berdi. 85 shetirganda ko'rgan bolasini. U 3 ta qizdan keyin bitta o'g'il yoki 4 ta o'g'ildan keyin bitta qiz emas. Ana shu o'g'lini so'y deganda ham labbayk deb javob berdi. Va Ibrohim allazi g'affa dedi Alloh taolo. Bu vafo qilgan Ibrohim edi deydi. Alloh qanaqa imtihon bergan bo'lsa Ibrohim alayhisalom labbayk deb javob qildi. Inna hada lahu al-bala'ul mubin deb imtihonini. Bizni boshimizga har xil imtihon kelsa, boshimizga bir balo kelib qoldi, qiyinchilik kelib qoldi deb turib, o'zimizni o'lchaymiz bilan katta musibat keldi deb o'ylaymiz. Lekin Ibrohim alayhisalomning o'g'lining so'ygan degan buyrug'ini Alloh taolo aytdi, bu ochiq balo edi deb Alloh aytgan baloligini. Lekin shu imtihondan o'tgan. Ana shu o'g'lini Makkaga tashlab ketganda onasi bilan mana Zamzam suvini Alloh taolo ularga mukofot qilib berdi. Eslaylik, Ibrohim alayhisalom o'g'lini xotini bilan tashlab ketayotganda hozir ona orqasidan otib oldi. Ibrohim tashlab ketasizmi shu yerga dedi. Erini payg'ambarligini yaxshi bilardi. Indamay Ibrohim alayhisalom ketaverdi. Tashlab ketasizmi 2 marta so'radi, 3-marta so'raganda, "Yo Allohning buyrug'imi bu?" Hozir ona shunday so'raganda, Ibrohim halilloh ha, Allohning buyrug'i dedi. Shu o'rinda hozir ona erkaklarga ibrat beradigan so'zni aytadi. Unda biz qoldik deydi. Idan lan yuzayyan Alloh. Alloh bizni zoya qilib endi sharqqa qaytib ketadi. Payg'ambarda buni ayolan shunga loyiq. Mukofot qilib Alloh nima qildi? Zamzam suvini berdi. Ana shu Zamzam suvini so'tilganda mana Ismoil alayhisalomda arablarga aralashgan tarixi arablarda asl vatani Yaman hisoblanadi. Yaman. Yamanda ana shu katta suv to'g'oni buzilib ketib, suv yo'q bo'lib qolganligi sababli bir qancha arab qabilalari Arab jazirasi bo'ylab suv qidirib yuradi. Hozir ana Ismoil alayhisalom bilan o'zining bola bilan ana shu Makkada Zamzamda suvni so'tilgan paytda Jurhum arab qabilalaridan Jurhum qabilasi kelib hozir onadan izn so'rab mana shu joyda Makka shahri barpo bo'ladi. Mana arab qabilalari Ismoil alayhisalomga qadar mana Od qavmi, Samud, Jurhum, Umay, Madiyan, Qahton qabilalari. Bular aralashmagan, arida bo'lgan arablar. Ya'ni arablardan ham payg'ambar bo'lgan ekan. Bu sahih hadisda keladi. Ismoil alayhisalom mana shu Jurhum qabilasidan uylandi, shularga aralashdi, arablarning eng fasoqatli so'zlaydigan kishiga aylandi. Alloh taolo so'zladi. Muhammad alayhisalomga ana shu kalamdagi so'zdagi fasohati Ismoil alayhisalomdan hisoblanadi. Demak, Hud alayhisalomning millati nima ekan? Arab bo'lgan ekan. Minhum arba'a min al-arab. Hud va Solih va Shuayb va nabiyyuka ya Abubakar. Ulardan 4 ta arab bo'lgan payg'ambarlardan. Hud, Solih, Shuayb alayhisalom Musa alayhisalomga qaynota bo'lgan. Uni yerga gaplashamiz buni inshaalloh. To'g'ridan keyin insoniyat mana kemani to'xtagan joyi Turkiyaning shimol janubida Shom tomonda ko'paydi. Shu joydan Arab jazirasiga, Falastinga va boshqa joylarga yoyildi. Od qavmi jaziraning janubiga yetdi. Ana shu yerga borib yashashgan. Odamlarning hammasi Hud alayhisalomning zamonigacha tavhidda bo'lishgan. Mana Hud alayhisalomda Nuh alayhisalomga olib boradigan bo'lsa shajarasini. Ibn Abdulloh, Ibn Raboh, Ibn Jarud, Ibn Os, Ibn As, Ibn Iron, Ibn Som, Ibn Nuh. Ya'ni 7-8 ta avlod almashyapti. O'rtacha 500 yildan bo'ylangan 4000 yilga boradi. 4000 yil odamlar nimada bo'lgan? Tavhidda bo'lgan. Alloh taolo payg'ambarlarni qachon yuborgan? Zino qilganini yubormagan ekan. Aroq qilganini yubormagan ekan. Shirk qilganini yuboradi. Chunki bu gunohlar gunoh kabira shubhasiz, lekin Alloh xohlasa kechiradigan gunoh. Kechiradigan gunoh. Bir odamning benamoz bo'lishligi og'ir gunoh. Bir odamga harom tajovuz qilayotganligi og'ir gunoh. Lekin shirk emas. Innalloha la yaghfiru an yushraka bihi va yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Alloh shirkdan boshqa gunohni xohlagan bandasi uchun kechiradi deb marhamat qiladi Qur'onda.
Zamonlarda o'tishi bilan shayton degan la'in Allohdan ilmaslikka xatogan edi. Yana vasvasa qildi. Ana Nuh alayhissalomning qissasida o'tdik. Shayton qanaqa qilib insonlarning hayotiga shirk olib kirdi. Bir dam gaplarida mana bu ibodat qilinglar degani yo'q. Nima qildi? Ana shu aytilgan 5 ta kishi, solih kishi. Ismini esdan chiqarmaslik uchun dedi. Wala tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala su'an wala yaghus wa yauq wa nasra. Shu 5 ta odam solih odamlar edi. Kelayotgan odamlarni esdan chiqarmaslik uchun shu odamlar o'tirib nasihat qilgan joylarni shularga nomi va nom qo'yamiz dedi. Juda chiroyli usul bilan kirib kelyapti. Ularni dedi toshi, yovuzli daraxti yoki bo'lmasam yauqni do'ngligi deb turib, ana shu 5 ta odamni nomi bilan 5 joyda nomladi. Shayton sekin-sekin usulini qo'llayapti. Birdaniga emas. Chunki bu Alloh taolo aytgan qonuniga, tabiatiga zid ekan. Bu narsani birdaniga bir tomonga burib yuborish sekin-sekin bo'lar ekan. Hatto shayton buzish sekin-sekin qilgan. Ana shu 5 ta kishilar kimligini bilgan qavm tiriyada ibodat qilishmoq ularga. Ana shu joylarda sayr o'tkazishdi, ularni gaplarini eslashdi. Endi ana shu 5 ta kishini tanigan qavm o'lib ketgandan keyin kelgan qavm ilmdan bexabar qoldi, keyin shayton kirib keldi. Bilasizlarmi? Ota-bobolarlar bu yerda nimaga sayr qilib, nimaga qo'y so'yib, nimaga to'planishardi. Ular mana shu toshga yoki daraxtga yoki do'nglikka sig'inardi dedi. Xulosalar birodarlar. Shayton buzishlikda sekin-sekin ketyapti. Hadisda inna hada dinamatin ta'awul fihi bayn. Bu din dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Sahih hadis. Mustahkam og'ir din. Sekinlik bilan kirib keldilar bunga deydi. Innal munbatta ma arzan qata va la zahran abqa. Zero oqda tinimsiz shoptirayotgan chavandor tezroq yetyapti, na manziliga yetadi, na oqda qoladi. Musulmonchilik asta-sekin. Eskilarimiz oyat hadisdan xabari bo'lmagan bo'lsa, mana shu oyat hadisdan Allohning xulosalarni tushungan ekan shekilli-da. Shuning uchun asta-sekin deb qo'yishgan ekan. Biz endi hozir ikkita narsani o'rgan vaqtida kattalarga yordamlay qo'yganmiz, yoshlar. Nuh alayhissalomdan keyin butlarga ibodat qilgan mana shu qavm Od qavmi bo'ldi. Alloh taolo bu Od qavmiga ana shunchalik bir taraqqiyotdan tashqari ulkan jismlarni bergan edi. Bo'ylari uzun bo'lgan, badanlari oq bo'lgan, baquvvat bo'lgan. Biz Od qavmi haqida gapiryapmizda, biz Odam alayhissalomni eslashimiz kerak. Bo'yi qanaqa edi? Ma'rama zalal xalq yanqusu min zurriyat dedi Rasululloh. Ana shu Odam alayhissalom bo'yini 60 metr yaratdimi? Ana shu kundan boshlab dedi Rasululloh, insoniyat kichayib boradi dedi. Bari 20 metr kichaygan ham 40 metrli odam bo'lyapti ular. Jismiga e'tibor berib qo'yaylik. Bir odamning bilagida shunday ko'proq quvvat paydo bo'lib qolsa, o'zini tutolmay qolyapti. Cho'ntagida tutursan bo'lib qolsa, o'zini bilmay qolyapti. Mana bu qonunni holidan xabar olaylik. Bizdan necha metr bo'yida baland bo'lgan, bizdan dunyoda qancha ko'p bo'lgan, lekin Allohga bergan ne'matiga shukr qilmaganda oqibati nima bo'lganligini ko'rishimiz kerak. Boshqa qo'ysalar bo'ladi. Haliga soqotganlar bo'lsa, o'tirib qo'yganlar, sabab naqa havo yetmay qolyapti. Subhanalloh, bu insonni tabiatini ko'ringki, bozorda, guzarda o'tirib olamiz. Ozgina sabr qilaylik, chunki Allohga yo'lda o'tiribmiz inshaalloh. Alloh taolo Qur'onda Od qavmini Hud alayhissalom ogohlantirganligini zikr qiladi. Astagfirullah va zikru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qawmi Nuh va zadakum fil khalqi basta va zikru ala Alloh la'allakum tuflihun. Bu Hud alayhissalom o'zining qavmiga aytadi. Eslanglar, Alloh sizlarni Od qavmini Nuh qavmidan keyin, Nuhdan keyin yer yuziga hukmron qilgan edi. Va sizlarni jisminglarni katta qilgan edi, sizlarni baquvvat qilgan edi. Allohning ne'matlarini eslamaysizlarmi? Shoyat najot topsanglar, shoyat omon qolsanglar. Od qavmi ana shu davrdagi odamlar ustidan hukmron qavm bo'lgan. Ularning taraqqiyotini yetganligini Alloh taolo mana Hud alayhissalomning tili bilan tasvirlaydi.
Atabununa bi kulli ri'in ayatan ta'basun va tattakhiduna masaniya la'allakum takhludun. Har bitta denizga, har bitta baland joyga bekorchilikdan bir oyat qoldirasizlarmi? Ya'ni qurarasizlarmi kerak bo'lmagan uylarni? Va masoniyalarda orasida xuddi o'lmaydigandaqa. Masoniya deganda bu ishlab chiqarish korxonasida ham shunga ham ta'sir qilingan ekan va fandan bilan tarjima qilingan ekan, tarix qilingan ekan bunga. Abu Dardo roziyallohu anhu Hindga vali bo'lib kelganda mana shu nasihatni qiladi-da. Uyalaysizlarmi deydi. Ilm ko'tarilib ketyapti, olqomaysizlar deydi. Bu sahobalar bu davrda shu nasihat qilyapti. Sizlardan burungilar sizlardan ko'proq to'plagan edi. Sizlardan ko'proq narsani orzu qilishgan edi. Sizlardan ko'proq qurgan edi. Lekin orzulari g'ururga aylandi, to'plaganlari ziyonga aylandi, qurgan uylari o'zlariga qabrga aylandi. Haqiqiy davlatda ulamolar 3 ga bo'lar ekan. 3 ta davlat bor ekan. Boylik. Rasmiy boylik kerak bo'ladigan bo'lsa, hayotdagi boylik ekan, o'lim oldidagi boylik ekan va qiyomatdagi boylik ekan. Mana bu qonunga o'tganiga qancha yil o'tganligini Alloh biladi. Lekin biz Alloh Qur'onda zikr qilganligi uchun yashayapmiz. Agar Alloh zikr qilmaganda bularni borligini bilmasa ham. U puli bilan, u quvvati borligi bilan biroz ishlamayapti. Hayotdagi boylik ulamolar aytadi. Allohning toati bilan yashagan odam haqiqiy boy odam. Uni samarasi o'layotgandagi boyligi la ilaha illalloh bilan o'lishligi. Va mana shu kalaning samarasi qiyomatda noma'lum amalini o'ng qo'lda olishligi. Alloh taolo shuni nasib qilgan bo'lsa. Va idza batashtum jabbarin. Biror qavm bilan bir urush olib borishsa yoki biror qavmda bir o'zini bir hukmini buzadigan bo'lsa, ularga rahim shafqat qilishmas edi. Chunki ularga bas keladigan qavm o'zi yo'q yer yuzida. Shunaqa zo'ravon xalqlar bo'lgan ekan tarixda. Zo'ravon xalqlar bo'lgan ekan. Ya'ni hozir emas ekan. Ularda oqibatni bo'lganligini ko'raylik. Fattaqullaha wa ati'un wattaqullazi amaddakum bima ta'malun amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa 'uyun. Xudo alayhisalom qavmga yalanyapti. Ey qavm, sizlar Allohdan qo'rqib itoat qilinglar. Sizlarni ko'rib turgan narsalar bilan quvvatlantirgan Allohdan taqvo qilinglar. Nima bilan quvvatlantirgan edi? Ne'matlar bilan, farzandlar bilan, bog'oroqlar bilan, buloqlar bilan. Shuncha nafar olib Allohga shukr qilaysizlarmi deydi. Har bitta payg'ambar cho'pon bo'lgan ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keladi, payg'ambar bo'lmagan, magar cho'ponlik qilgan deydi. Hikmat shuki, qo'y boqqan odamda umuman ana shu jonivor bilan muomala qilgan odamda rahim shafqat degan sifat foydalanar ekan. Qo'y boshqalarga o'tib ketmaysiz, og'izni qiynamayotib tashlab ketmaysiz, rahim shafqati bor odam payg'ambar qolaydi. Payg'ambarlarning cho'pon bo'lishining hikmati deb ulamolar. Ana shu maxluqotlarga kelincha rahim shafqat qilishi kerak bu payg'ambarlar. Shuning uchun uyimizda bir ozgina bir jonivorni bo'lishligi, bolalarimizga rahim shafqat degan sifatni tarbiya qilishimizga ko'maklashadigan vosita hisoblanadi. Ne'mat, taraqqiyotda barcha sabablar ularga berilgan edi. Suv, bog'roq, farzandlar, mol-mulk, kuch-quvvat, jism, korxonalar. Ya'ni bir inson bolasi olishi mumkin bo'lgan, bir xalq ega bo'lishi mumkin bo'lgan hamma ne'mat bo'lgan ularda. Mana shuncha ne'matni shukrini ado qilishlik o'rniga bu qavm Allohga hamd aytmadi. Bizga berilgan narsa shu berilgan narsani in'om qilgan zotdan to'sib qo'ymaslik kerak. Shuni tushunishimiz kerak. Dadamiz bola toptab berdi, bola topni amal qilib, dadamizni to'q qilmay qo'ydik. Nima qiladi dadamiz? Topib qo'yadimi? Haq bo'larini topib qo'yganda bizga berilgan ne'mat shu ne'matni berilgan zotdan to'sib qo'ygan bo'lsa, bu bizning ziyonimizga berilgan ne'mat bo'ldi. Az bo'lib yetgan narsa ko'p bo'lib mashruh qilib qo'ygan narsadan afzal deyiladi. Ko'p bo'lib Allohdan to'sib qo'ygan davlatdan ko'ra ozroq bo'lgan yetib Allohni eslatgan afzal. Bir insonning hayotda bir kamchiligi bo'lishligi bu bandani kamchiligi emas, minusi emas, plusi. Sababi shu kamchiligiga kimdan so'raysiz? Kasallik bo'lsa Alloh ismini kechqirib, muhkamaganda. Yetishmovchilik bo'lganda Alloh ismini,
Endi kasalan bo'lmasa, kamchiligingiz bo'lmasa, Alloh deyishlikka hozir bo'lyapti nazaringizda. Alhamdulillah. Demak, anchuncha hayotdan shikoyat qilmasdan, minglamasdan yashashni o'rganaylik, birodarlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odam keldi, "Ya Rasululloh, duo qiling, men ham odamlarga o'xshab yashay, men ham jichcha yo'q-yo'q boy bo'lib yashaydi" dedi. Rasululloh nima dedi? "Seni shu kambag'al bo'lib yashaganing yaxshi seni" dedi. Chunki boylikda ko'zlar olmasligi mumkin. Ya Rasululloh duo qiling, duo qildi. Nima bo'ldi? Rasulullohning duosi ijobat bo'ladi. Qo'yga bo'lib ketdi. Nima bo'ldi? Shaharga sig'may ketdi. Barakat bu Rasululloh duosi. Nima bo'ldi? Zakatga Rasululloh odam jo'natganda zakatni ham bermay qo'ydi. Ko'tarolmay qoldi. Shu odamga kambag'al bo'lgan yaxshimidi yoki boyib ketgan yaxshi bo'ldimi? Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin Hazrati Abu Bakr va Umarlar ham Rasululloh olmagan zakatni olmaymiz deb zakatini olib ham olmagan. Savol: qani shu odam? Hozir. Qani shu qo'ylari? Sabr qilib rozi bo'lib yashagan dedi odam ham qani. Ibrat olaylik. Ibrat olaylik. Demak, insonning qaysi hayoti holati yaxshi? Qanday zo'r bo'lgan yaxshimi yoki kamchiligi bo'lgan yaxshimi degan savol bo'lsa, javob shunaqa ekanki, Alloh o'rtatayotgan bo'lsa, sizga kambag'alligingiz yaxshi. Yo'q, agar siz qo'lingizda davlat bo'lishiga Alloh o'rtatsa, kambag'allik Allohdan to'g'ri bo'lsa, shunday bo'lar yaxshi. Hadis qilishga keladi. Bandalarim bor deydi Alloh. Sog'likdan eslaydi, kasallikdan eslamay qo'yadi. Bo'lmasa, bandalarim bor, boylikdan meni eslaydi, kambag'allikdan eslaydi. Va asli biz birovimiz, ana shu to'rt odamni qatnashimiz. Lekin bitta narsani ana bilaylikki, Alloh o'rtatyaptimi shukurimizda. Besh vaqt ibodatda turibmizmi? Haromdan qilyapmizmi? Degan eng shirin hayot ekan. Lekin shuncha ne'matga ular Allohga shukr aytishganiga osiy bo'lishdi. Mana aytyapmiz-ku, otamiz bola sapchib topib qo'yapmiz-ku. Astagfirullah. Fa amma 'adun fastakbaru fil ardi bighayri al-haqq wa qalu man ashadda minna quwwa. Shu darajaga yetdiki, ularning peshanasiga biror chiqolmay qoldi. Ular ro'parasida daf qilolmay qoldi. Dunyoda shunaqa ko'payib ketdiki, qustirib ketishi aytdiki, kim bizdan quvvat ko'proq deb. Alloh taolodan bu nima bo'ldi bu? Alloh taologa chaqiruvmi bu? Kim quvvati bizdan ko'ra ko'proq deyish. Hali ana qo'raman, mana qo'raman degan odamlar bor-ku. Sen bitta bir qoplam suvni Alloh bermasa o'zing icha olmaysan. Uxlaganingdan keyin uyg'ona olmaysan Alloh bermasa. Sen shu bir zaif bandasan. Lekin da'vo qilasan. Avalam yaraw anna Alloha allazi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Alloh javob beryapti. Axir ularni yo'ldan bor qilgan Alloh ulardan quvvat yo'qligini bilmaydimi ular? Har bitta odamda u ilmdor bo'lsin, xoh u boy bo'lsin, xoh u polvon bo'lsin, amaldor bo'lsin, undan ko'ra balandroq bir zot borligi esdan chiqib qolsa, uni tug'yonga ketar ekan. Albatta nima bo'lish kerak ekan? Patolog bo'lish kerak ekan ustida. Ustida o'zidan ko'ra ulug'roq bir zotni ko'rish kerak ekan inson. Pastdagilar sapga chalaverganda, u to'ydagilar oyog'idan uzib ketib qoladi. Fir'avn qilgan o'zini qavmi hisoblanadi birodarlar. Chunki nima desa xo'p deyishgan, nima desa xo'p oxirida dedi, ana robbukumul a'la. Men sizlarga oliy xudoylarman, ilohiylarman deb oldi. O'shuning uchun bir akamiz boyroq yoki bir otamiz haddidan oshib tug'ilgan ekan bo'lsa, ana shu farzandlari, ukalari nima qilayotgan bo'ladi unga? G'o'zatay tashlayotgan bo'ladi tandiriga. Allohga kofir bo'lgandan keyin Alloh Hud alayhissalom yubordi va ne'mat ziyoda bo'lgan sari qavm kofir bo'laverdi. Alloh taolo Qur'onda mana marhamat qiladi. Astagfirullah. Va ila 'adin akhahum huda qala ya qawmi abudulloha ma lakum min ilahin ghayruh. Qavmiga o'zini birodari Hudni yubordik. U aytdi: "Ey qavm,
Allohga ibodat qilinglar. Sizlar uchun undan boshqa iloh yo'q. Afala tattaqun. Qo'rqingizlarmi Allohdan? Va qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi inna lanaraka fi safahati va inna lanazunnuka min al-kazibin. Qavmning malolari, ya'ni qavmning to'g'lari, qavmning qo'shog'i zo'rlab bilganlari, malolari aytishdiki, biz seni ahmoqligingni ko'ryapmiz. Biz seni ahmoq deb o'ylaymiz va seni kazzoblardan deb gumon qilamiz. Hud alayhissalom javob berdilarga. Qala ya qawm laysa li safaha walakinni rasulun min robbil alamin. Qavm, men ahmoq emasman. Men sizlarga Alloh yuborgan payg'ambaraman. Uballighukum risolati robbi va ana lakum nasihun amin. Parvardigorim risolatni yetkazib qo'yibman xolos sizlarga. Va men sizlarga ishonchli nasihat qiluvchiman. Awajibtum an ja'akum dhikrun min robbikum ala rajulin minkum yunzirakum. O'zingizning ichingizdan bir odamni sizlarni ogohlantirish uchun Alloh yuborganligidan ajabanasizlarmi? Wazkuru id ja'alakum khulafa'a min ba'di qawmi Nuh wa zadakum fil halqi basta. Islamislarni Nuh qavmidan keyin sizlarni yeringizga hukmron qilmadimi va jismlarni bir ulkan qilmadimi? Allohning ne'matlarini eslanglar, shoir nazar solsanglar. Alloh ularga bergan ne'matlarini eslab, lekin qavm osilikda davom etaverdi. وَيَا عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّن إِلَٰهٍ غَيْرُهُ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا مُفْتَرُونَ يَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى الَّذِي فَطَرَنِي أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Ey qavm, bu qilayotgan ishim uchun sizlardan mukofot so'rayotganim yo'q. Meni mukofotim meni yo'qdan bor qilgan Robbil alaminning zimmasida. Axir aql yuzmaysizlarmi? Ya'ni meni bu gapirgan gapimdan menga foyda bo'lsa, sizlardan haq so'ramasmidim? Mukofotni Allohdan kutyapman-ku, xolisman deyapti bu yerda. Davomiga quloq solamiz. Va ya qawmi istaghfiru robbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara va yazidkum quwwatan ila quwwatikum ala tatawallaw mujrimin. Sadaqallohu azim. Ey qavm, sizlar Allohga istig'for aytib, so'ngra unga tavba qilinglar-da, ustingizga yomg'irli bulut jo'natadi va quvvatingizga quvvat qo'shadi. Shu yerga e'tibor beraylik. Biz quvvatni ovqatdan istaymiz, biz quvvatni doridan istaymiz, biz quvvatni uyqudan istaymiz. Shunday emasmi? Biz uchun quvvatni boshqa manbasi yo'q. Yedish yurganda yurish xohlaymiz. Chunki ko'proq yaxshiroq ishlaysan. Ko'proq baquvvat bo'lasan. Alloh taolo o'rgatyapti quvvatning manbasi qadaligini. Taqvo qilinglar, quvvatingizga nima qiladi? Eskilar ko'targan ketmonni ko'tarishlamaydi biz. Ular baquvvat bo'lgan ekan. Sabab bizga o'sha bir mehr berilmagan ekan. Allohdan qo'rqib yashagan ekan. Eslaydi ota-bobolarimiz. Allohning bergan kunga rozi bo'lmaydi. Birovga dardini aytmagan aytdan shikoyat qilib. Ibodatni beshar qilgan, mana shu bir dinga qattiq siqilgan dardan ibodat qilgan, nima qo'yadi? Ro'zada deb yegan hech narsa yo'q, ketmonni arabiy sudini yoqtirib og'zini ochib qo'yib ketavergan deydi. Aqling bovar qilmaydi. Bizning aqlimiz bovar qilmaydi. Alloh aytdi ular nimaga baquvvat bo'lganligini. Nima sabab bo'lyapti? Hozirgi yoshlar avvalgilarda emas. Hozirgilar zaif, avvalgilar o'zi insonni ishga ketish haq ekan. Endi Allohdan uzoqlashdan ko'ra Allohdan quvvati. Ali roziyallohu anhu ana shu qasrni qalqon ibnatin davrni sug'urib qalqon qo'ygan bo'lsa hayron bo'lmaslik kerak ekan. Chunki ularda hayot taqvo bo'lganda. Mana shu o'rinda mana taqvoda aytyapmiz, taqvoga ulamolar bir qancha bir ta'riflar berishganda shuna bittasini ko'rib chiqamiz inshaalloh. Imom Faqiy rahimahulloh aytadi, Allohdan qo'rqayotganligingizni, taqvo qilayotganligingizni 7 alomati bor deydi. Diqqat qilaylik. Shu 7 alomat bo'lsa, bir inson Allohdan qo'rqayotganligi, unda taqvo borligining bir alomati ekan. Birinchisi, insonning tilida bilinadi taqvo. Tilini kizdan, g'iybatdan, oshchi so'zlardan tiyayotgan bo'lsa, tilini Allohning zikri bilan ovora qilayotgan bo'lsa,